Bilmasdan bitta qiz bilan gaplashaman. O'shanga tilla do'koni borligini aytmaganman. Oddiy bola bo'lib ko'ringanman. O'shani qanaqa tushunishni bilmayapman. Undachi do'koningga chaqir. Tilla olib bermoqchi bo'lasan, lekin olib bera olmaysan. Agar san sharoitingni tushunadigan qiz bo'lsa, kelajakda demak san bilan baxtli bo'ladi. Yaxshi narsa. Chaqir, chaqir. G'ulom aka, men keldim. Yaxshi keldingmi? Rahmat. Nimaga chaqirdingiz? 8-marta senga tilla olib bermoqchi edim. Rostmi? Ketdimi? Ketdi. Vau, chiroyli ekan a? Qattiki bular? Aslizlar do'konimizda Italiya, Rossiya, Turkiya hamda Ozarbayjon tillalarini sotamiz. Biz tilla ishlab chiqarmaymiz. Dunyodagi mashhur brendlarni sotamiz. Siz qaysini tanlayotdingiz? Ma'mulisini. Pulingiz yetadimi o'zi? Bilmasam. Qarang, bizda mahsulotlarni naqd hamda muddatli to'lovga xarid qilishingiz mumkin. Keyin O'zbekistonda 20 dan oshiq filiallarimiz bor. Yoki boshqasini tanlaysanmi? Arzonrog'ini ko'ramizmi? Zo'r bo'lardi. Qora ko'zlaringga bo'ldim baxriyo, sen esa tashlamaysan bir qiyo, o bir qiyo, o bir qiyo. Kechirasiz, yoqmadimi? Yo'q, yoqdi, hali yana kelamiz. Ha, unda bo'lmasa mana shu do'konni xo'jayini manman. Bu vizitkam. Xohlagan paytingiz telefon qilsangiz, aytgan joyingizga dastlabki qildirib beramiz. Rahmat. Salomat bo'ling. Xafa bo'lma, olib bera olmadim. Nimaga xafa bo'laman, G'ulom aka? Hali ishlaringiz zo'r bo'lib ketadi, menga ko'p-ko'p tillalar olib berasiz. Rahmat.